hurmatli talabalar matematika fanidan navbatdagi ma'ruza darsimizni boshlaymiz bugungi mavzuyimiz bir o'zgaruvchili funksiyaning integral hisobi mavzuni yozish uchun yettita savolni rejalashtirib olganmiz boshlang'ich funksiya va aniqmas integral tushunchalari ikkinchi savol aniq aniqmas integralni integrallash usullari uchinchi savol aniq integralni ta'rifi nyuton leibniz formulasi to'rtinchi savolimiz aniq integralning xossalari va hisoblash usullari beshinchi savol tekis figuralarning yuzalarini hisoblash oltinchi savolimiz aylanma jismni hajmini hisoblash va oxirgi yettinchi savol aniq integralning tadbiqlari Xo'p, sizlarga ma'lumki demak bu ə, integral tushunchasi bilan maktab matematika kursida ham sizlar tanishsizlar demak mana shu maktab matematikasi kursida berilgan tushunchalarni kengaytirilgan holda demak o'tib o'tamiz fx funksiyamiz ab oraliqda aniqlangan bo'lib katta fx funksiya mana shu oraliqda differensiallanuvchi bo'lsin agar f ks funksiyanig hosilasi f shtrim berilgan kichkina f x funksiyaga teng bo'ladigan bo'lsa yoki uni differensiali f x d x bo'ladigan bo'lsa demak katta f x funksiyamiz kichkina f k funksiyaning boshlang'ich funksiyasi deyiladi berilgan boshlang'ich funksiyasi har qanday funksiyani boshlang'ich funksiyasi demak cheksiz ko'p bo'ladi va u o'zgarmas songa farq qiladi demak u f x plyus s ga teng bo'ladi ikkinchi ta'rifimiz mana shu katta f x s funksiya kichkina fk funksiyaning demak aniqmas integrali deb ataladi va uni integral fx dx d x kabi -in belgilanadi bu yerda demak fximiz integral ostidagi funksiya deyiladi integral ostidagi funksiya mana bitta misol ko'rib o'tamiz demak integral k kvadrat xni aniqmas integralini topadigan bo'lsak demak integral ostida berilayotgan x kvadrat funksiyani boshlang'ich funksiyasi demak x kub taqsim uchga teng Shun, demak shundan ma'lumki demak integral x kvadrat dx'imiz x kub taqsim 3 plyus c ga teng bo'lar ekan endi aniqmas integralni xossalari bilan tanishib o'tamiz birinchi xossasi demak aniqmas integral ning differensiali demak fx dx ga teng bo'lar ekan. demak integral fx x d mana differensiali demak fx dx ga teng bo'lar ekan. ikkinchi xossasi funksiya aniq aniqmasi integrali demak shu funksiya va uni o'zgarmas sonni yig'indisiga teng bo'lar bo'larekan demak integral d katta f ximiz demak fx x s ga teng bo'lar ekan uchinchi xossamiz demak bu yerda o'zgarmas sonni integral belgisidan tashqariga chiqarish mumkin k integral k f(x) dx demak k integral belgisidan tashqariga chiqib integral f(x) dx ga teng ekan k bu yerda o'zgarmas son endi keyingi xossamiz ikkita funksiyani yig'indisini integrali demak bu funksiyalar integrallarni yig'indisiga teng bo'lar ekan endi shu xossalar xossalardan yoki mana bu demak integrallar jadvali deb ataluvchi demak integrallar jadvalidan foydalangan holda demak biz aniqmas funksiyani aniqmas integralini topishimiz mumkin integrallar jadvali demak integral x plyus s ga xni einchi darajasi integral demak darajasiga bir qo'shib o'sha daraja ko'rsatkichiga bo'linadi bir taqsim dmiz natural logarifm kga teng demak mana bu slarni ko'rib turibmiz demak demakbosh o'zgarmas son yig'indisi doim qo'shib boriladi integral a darajasi x d a darajasi x taqsim natural x a plus c ga teng bo'ladi demak shundan ye darajasi x ni integrali o'ziga teng bo'ladi sinus x dx aniq emas integrali minusdan kosinus x plyus c ga teng kosinusni demak aniq emas integrali sinus x pilus s ga teng 1 taqsim kosinus kvadrat x dximizni de, demak aniqmasi integrali tangens x plyus sga so teng 1 taqsim ildiz osti bir minus ik kvadratimizni aniqmasi integral demak ar sinus k plyus cga so teng va 1 taqsim bir, bir pilyus k kvadratni aniqmasi integrali ar tangens x ga teng mana shu yuqoridagi xossalardan va mana shu hozir keltirilgan integrallar jadvaldan foydalanib demak aniqmas integrallarni hisoblash mumkin endi aniqmas integrallarni o'sha bevosita integrallash ya'ni shu hozirgi aytib o'tgan demak integrallar jadvallardan va xossalardan foydalanib hisoblash mumkin yoki o'zgaruvchilarni almashtirish usuli bilan hisoblash mumkin yoki bo'laklab integrallash usuli bilan hisoblash mumkin yoki undan boshqa demak kasr ratsional demak funksiyalarni integrallash irratsional funksiyalarni integrallash demak bu juda ko'p usullari mavjud shularni demak uchtasini ko'rib o'tamiz demak birinchisi bevosita integrallash demak bu yuqorida aytib o'tgandek ana shu xossalardan va integrallash jadvallaridan foydalanib integrallash mumkin ikkinchisi endi o'zgaruvchilarni almashtirish usuli demak bu yerda x o'zgaruvchini demak boshqa o'zgaruvchi bilan almashtirish mumkin bo'ladi demak mana uni formulasi <laughs> integral f x d xmiz integral f fi t fi shrix t d t demak k o'zgaruvchimiz t o'zgaruvchiga almashtirilyapti demak bu yerda xni fi t deb turib demak e, belgilab shu e, formuladan foydalanishimiz mumkin uchinchisi demak bo'laklab integrallash usuli demak integralimizni u d v ko'rinishida olsak demak u ko'paytirilgan v minus v d u ga demak almashar ekan misolda ko'rib o'tishimiz mumkin mana birinchi misolimiz demak integral ostida 2 e, e, x kub minus besh x kvadrat plyus yetti x minus uch d x demak integralni bevosita integrallash usulidan foydalanib integrallash mumkin demak bu yerda har bitta funksiyalarni algebra yig'indisi demak ularning integrali bo'lganda bu funksiyalarni har biridan demak alohida alohida integrallash mumkin demak x kubni mana boshlan'ish funksiyasi x to'rt taqsim 4. ik kvadratning mana x, yani x kub taqsim uch ksniki dema x kvadrat taqsim 2 va dema bu yerda 1 bor 1 ni boshlanish boshlang'ich x ga teng bo'ladi endi ikkinchi misolimizda integral sinus kubinchi darajali ilizosi x taqsim kubinchi darajali iliz x kvadrat dx. demak bu yerda o'zgaruvchilarni almashtirish usuli bilan foydalanishimiz mumkin Demek bana bu sinüsünü argüm sinüsünü argument doğru ne kelimeler yani kubinci dereceli ilizası eksin demek birer tablan almasıra diye bir bosak demek bunu her iki taman kubge kütars x para t kub bunu diferansiyel demek x'in diferansiyeli dx. x t ne kubinci derecesi ne diferansiyel demek 3 t kare dt yani t ne kubunu hasılası ve d t ne demek bunlar ne integralı koyadı demek bana bu integralımızı görmüş mü ne? Sinusda, tasim, təqvada, təqvada. Təqvada demə, sinus t taqsim t 3 ucht kvadrat t kvadratlar qisqarib ketadi 3 o'zgarmas son bo'lgani uchun integral belgisidan chiqib ketadi mana demak sinus boshlang'ich funksiyasi minus kosinus t ga teng endi mana bu belgilangan t ni o'rniga yuqorida ham demak kubinchi darajali x ni qo'yib qo'ysak demak shu misolimizning integralini topgan bo'lamiz ekan endi bo'laklarni integrallashga bitta demak misol ko'radigan bo'lsak demak bu yerda integral x ko'paygan y darajasi 2x dx integral topishimiz kerak yuqorida demak bo'laklab integrallash formulasini ko'rdik integralimiz demak <laughs> u d v ko'rinishda bo'lishi kerak edi demak shu yerda <laughs> u sifatida qaysini belgilashimiz kerak e, d v sifatida qaysini belgilashi muhim hisoblanadi demak u bilan belgilayotganlarimizda uni differensialni olish oson bo'lish kerak demak dv v ni belgilayotganbmiz v ni topish uchun demak uni boshlang'ich funksiyasini topish oson bo'lishi kerak demak biz x ni u bilan dv v ni esa qolgan demak y darajasi kvadrat k d ni mana dv bilan belgilaymiz demak buni differensiali du u taqsim d xga teng vi bu yerda differensial y darajasi 2x ni boshlang'ich funksiyasi 1 taqsim ikki ye darajasi ikki Ular demak o'sha bo'laklab integrallash formulasi qo'yamiz mana u, -u ko'paytirilgan v minus integral v du. u demak vmiz mana 1/2 y ye darajasi ikki kga teng d uimiz demak dx k ga teng buni integrallaydigan bo'lsak demak 1/4 y darajasi 2x ga teng bo'lar bo'larekan shunaqa qilib demak integral ostida x ko'paygan y darajasi ikki ik d mana bo'laklab integrallash formulasi bilan demak hisobladik endi mana bu demak aniqmas integraldan tashqari demak aniq integral mavjud demak aniq integralni keltirib keltirish uchun demak bizda a b kesmada aniqlangan uzuluksiz y barobar f x funksiya berilgan bo'lsin soddalik uchun bu f x funksiyani musbat deb olaylik ya'ni demak yuqoridan demak f x egri chiziq bilan demak yon tomondan x barobar a x barobar b va pastdan irik barobar nol to'g'ri chiziq bilan chegaralangan egrik chiziqli trapetsiyan yuzini topish talab etilsin demak mana shu ab b oraliqni demak enta kesmalarga bo'lib olamiz enta kesmalarga bo'lib olamiz va har har bir demak kesmani mana k -x kesmədə, demək, k minus k kesmada demak qandaydir ksi ka nuqtani tanlab olamiz va bu nuqtadagi f k funksiyaning mana qiymatini hisoblab olamiz demak f ksi kani hisoblab olamiz va bu yerda demak delta x kamiz har bitta demak kesmachalarni demak uzunligi bo'ladi va shu va va quyidagi demak e, integral yig'indini topa olamiz demak f si delta x ga demak bu har bitta hosil bo'lgan to'rtburchaklarni demak yuzini beradi va shularni yig'indisini biz demak integral yig'indi deb olamiz mana uni chizmada ko'radigan bo'lsak mana yani o'sha şey, egrik chiziqli trapetsiyamiz egrik chiziq yuqorida mana igrik barobar f x demak yon tomondan k barobar a x barobar b chiziqlar bilan va pastdan igrik barobar nol chiziq bilan chegilgan ya'ni igrik barobar nol deganimiz bu absissa u'i hisoblanadi demak a b kesmani mana teng kesmalarga bo'lib oldik va har kesmadan demak ksi ka nuqtani olyapmiz demak ksi ka demak k i kni e, e, f kni qiymat demak mana f i k bo'lyapti demak mana shu har bitta e, e, burchaklarga demak buni keltirib chiqaradigan bo'lsa demak bu yerda burchaklar hosil bo'ladi mana shu burchaklarni yig'indisini demak integral yig'indi deb olyapmiz integral yig'indi deb olyapmiz tarif demak agar delta x oraliqini eng kattasini uzunligi nolga intilganda nolga intilganda ksik nuqtalarni tanlash usuliga bog'liq bo'lmasa ya'ni ksik demak o'sha har bitta kesmachalarga teng bo'lgan va kesmalarni ham bo'linishi demak o'sha kesmalarni uzunligi nolga intilsa o'sha biz aytgan integral yig'indi biror i chekli limitga intiladigan bo'lsa demak u holda i soni f k funksiyadan a b kesma bo'yicha olingan aniq integral deyiladi va uni integral a dan b gacha f x d x kabi belgilaymiz mana hozir yuqorida aytilgan ta'rif mana matematikada shu ko'rinishda bo'ladi demak f kika delta xka demak delta x xkni demak eng kattasi eng katta kesma uzunligi demak nolga intilgandagi limiti mevcut ve çekli bu bosa mana şu limitke demek e, fx funksiyonu anıq integralı değillerken demek mana şu e, çek, e limit anık anıq, e, mas, integral değillerdi ve demek e, fx funksiyonu integral'ı olası keliyat fx funksiyonu abi kesmedi demek integrallan ucu funksiyon değillerdi ve kuyudayı teyremi oruluyum teyremi eğer fx funksiyonu a-b uzunluksuz e, yoki a b kesmada chekli sondagi birinchi tur uzilishga ega bo'lsa u holda efk funksiya a b kesmada demak integrallanuvchi bo'larkan endi mana shu integralni demak aniq integralni hisoblash ustida ishlarni olib boramiz demak hisoblashni eng soddasi bu nyuton leni formulasi demak a b kesmada fik funksiyani boshlang'ich funksiyasi katta fx bo'ladigan bo'lsa Bu holda demak quyidagi formula o'rinligan demak integral ostidagi fx funksiyani boshlang'ich funksiyasi fx bo'lsa shu boshlang'ich funksiyani e, kesmani chegaralardagi qiymatini ayirmasini topib qo'yishimiz kerak demak yuqori chegarasidag qiymatidan quyi chegarasidagi qiymatini ayirib qo'ysak demak mana shu e, fx funksiyani demak aniq integralini topgan bo'lamiz ekan demak bu formulani nomi nyuton lenis formulasi deyiladi endi mana aniq integralni xossalari demak birinchi xossasi agar integralni chegaralarini o'rnini almashtiradigan bo'lsak demak integralimiz qarama qarshi ishorasi bilan almashar ekan hop ikkinchi xossamiz agar integralni chegaralari bir biriga teng bo'ladigan bo'lsa demak u funksiyani demak aniq integrali 0 ga teng uchinchi xossamiz agar agar s -a, AB kesmani orasida yotgan nuqta bo'ladigan bo'lsa demak integral a dan b gacha f x d ximizni demak ikkita integral yig'indisi ko'rinishida olishimiz mumkin demak a dan s gacha f x d x va s dan b gacha f k d x deb olishimiz mumkin bu yerda s demak a b kesmani orasida yotadigan biror son ekan to'rtinchi xossamiz demak integral a dan b gacha f bir x f ikki klarni demak algebra yig'indisi integrali bu funksiyalar aniq aniq integrallarni demak algebrai yig'indisiga -yı teng ekan 5-chi xossamiz demak o'zgarmas sonni integral belgisidan tashqariga chiqarish mumkin bo'lar ekan bu yerda demak k o'zgarmas son misol ko'rib o'taylik mana integral demak pi taqsim oltidan pi taqsim to'rtgacha dx x taqsim kosinus kvadrat x demak integral ostida bir taqsim kosinus kvadrat x berilyapti buni demak neuton leynus formulasi bo'yicha integrallaydigan bo'lsak demak bir taqsim kosinus kvadrat xni boshlan'ish funksiyasi mana tangens xga teng demak tangens xni yuqori chegarasidagi qiymati va quyi chegarasidagi qiymatni ayirib qo'yishimiz kerak demak dema, tangens pi taqsim to'rtda birga teng tangens pi taqsim olti ildiz osti uch taqsim uchga teng bo'lar ekan emak shu neuton leynus formulasidan demak aniq integralni topish mumkin bo'ladi demak bu yerda integral ostida berilgan funksiyani boshlang'ich funksiyasi topish imkoniyati bo'lsa bo'ldi endi <coughs> mana shu aniq integralni hisoblash usullari bilan ko'rib o'taylik agar demak integral ostida berilgan fx ix funksiyani boshlang'ich funksiyasini to'g'ridan to'g'ri aniqlashni imkoniyati bo'lmaydigan bo'lsa demak uni Noyton-Lenz formulasi formulasidan foydalanib bo'lmaydi uni demak boshqa usullar bilan hisoblash mumkin birinchisi demak o'zgaruvchilarni almashtirish usuli demak AB b kesmada aniqlangan kichkina f funksiya shu kesmada aniq integral mavjud bo'lib AB b kesmada qabul qiladigan qiymatlar qabul qiluvchi demak x barobar fit funksiya alfa betta kesmada differensialar uchun bo'lsa u holda demak fx dx ni integralida quyidagi almashtirishni hosil bo'lishi mumkin ekan demak integral a dan b gacha fx d ximiz integral alfadan bettagacha f fi t ko'paytilgan fi shtrix t d t bu yerda demak ximiz ximizni de mana fi de x de A, t deb belgilayapmiz xsni fi t deb belgilayapmiz tmiz demak alfa bu kesmada aniqlangan amiz mana f fi t ga bmiz f demak aimiz fi alfaga bayimiz fi bettaga teng bo'ladi demak bu yerda mana alfa alfadagi qiymati ga Deyme, beta bettda qiymati b ga teng bo'lish kerak misol ko'rib o'tamiz demak integral 1 dan y gacha natural logarim kvadrat x taqsim dx xni -in integralni topadigan bo'lsak demak bu yerda natural logarim x barobar t almashtirish bajaramiz demak buni differensiallaymiz natural logarim x hosilasi 1 taqsim ks demak d x taqsim teng tni differensial d t ga teng demak x barobar 1 dagi qiymati t ni qiymati 0, chunki natural logarifm 0 ga teng A dagi qiymati demak x barobar da natural ydalogari y qiymati demak 1 ga teng bo'lyapti demak mana bu integralimizning chegarasi mana 1 dan birdan gacha edi demak bizda endi integralimiz 0 dan 1 gacha o'zgaryapti t kvadrat dt

bu yerda demak umiz v kni qandaydir demak funksiyalari misol ko'rib o'taylik demak integral noldan birgacha x ye darajasi minus x dx. x demak bu yerda xni u bilan dvi ye darajasi minus x ni d x e blgi d bilan belgilab olsak demak bu yerda uni differensiali d x <coughs> demak v n boshlang'ich bu ye darajasi minus x ni boshlang'ich funksiyasi demak minusdan y darajasi minus. minusbotegash formulasiga qo'yamiz mana u ko'paytirilgan v 1 gacha integralimiz mana v d u hisoblaydigan bo'lsak demak mana bu ko'rinishga teng bo'ladi demak ye minus 2 taqsim ikkiga teng bo'ladi endi mana shu aniq integraldan foydalanib turli demak yuzalarni hajmlarni hisoblash mumkin ha? tekis figuralarni yuzasini topish formulasini ko'raylik demak o'zi buni tarifda keltirib o'tilgan yani, edi mana yuqoridan demak y barobar f x funksiya bilan yon tomon x barobar a x barobar v pastdan y barobar nol chiziqlar bilan chegaralangan egri chiziqli trapetsiyani yuzi mana shu demakga de teng edi endi yuqoridan f ikki x funksiya bilan quyidan f bir xs funksiya bilan chegaralangan sohani yuzi bo'ladigan bo'lsa va yon tomondan x barobar a x barobar b chiziqlar bilan chegaralangan bo'la demak uni integrali quyidagiga teng bo'ladi demak yuqoridagi f x funksiyadan quyidagi f bir x funksiyani ayirmasini demak aniq integraliga teng bo'larkan bitta misol ko'rib o'taylik mana y barobar to'rt x minus k kvadrat parabola va k o'qi bilan chegaralangan figura yuzini topishimiz kerak mana chizmasini ko'rinishi demak quyidagicha bo'ladi mana parabola x o'qi bilan nolu nol va to'rtu nol nuqtalarini kesishyapti kesishyapti demak integralimiz chegarasi 0 noldan to'rtgacha to'rt k minus x kvadrat endi pastdan y barobar nol bo'lganligi yani, uchun mana u qo'yilmadi shu integral integrallasak demak 32 ikki taqsim uchga teng bo'ladi mana shu sohani yuzi demak 32 ikki taqsim uch kvadrat birlikka teng bo'lar ekan demak yuzalar kvadrat birliklarda o'lchanadi ana endi aylanma jism hajmini hisoblashni ko'rib o'taylik demak yuqoridan qandaydir i barobar x funksiya o x o'qi va demak x barobar a x barobar b chiziqlar bilan chegaralangan egri chiziqli trapetsiyani agar ox o x o' atrofida aylantirishdan demak qandaydir aylanish jismi hosil bo'ladigan bo'lsa uni demak hajmi quyidagiga teng bo'lar ekan pi ko'paytirilgan integral a dan b gacha y kvadrat d x agar shu egri chiziqli trapetsiyamiz o, y i o, atrofida aylanish bo'ladi blsa aylanish jismi demak hajmi demak quyidagiga teng bo'lar ekan misol ko'rib o'taylik demak y kvadrat barobar x minus 1 ni kubi egri chiziq va x barobar 2 to'g'ri chiziqlar bilan chegaralangan figurani OX o'q o, o, o atrofida aylanishda işte, hosil bo'lgan jismni topa olaylik shakli demak quyidagicha bo'ladi demak mana y kvadrat barobar x minus 1 ni kubini demak chiziq chiziq egri chizig'i egri chiziqlar demak x barobar 2 yassi tekislik ks barobar ikki nimax k barobar ikki to'g'ri chiziq xs barobar ikki to'g'ri chiziq shuni o x, o' atrofida demak aylantiradigan bo'lsak demak quyidagi ko'rinishda demak aylanish jismi hosil bo'ladi Uni integral demak quyidagicha bo'lar ekan. Yani mana formula integralimiz demak birdan ikkigacha birdan ikki mayda bir qopga demak 1 dan 2 gacha. demak y kvadrat o'nda x kub minus 1 ning kubini qo'yamiz buni integrallasak demak pi taqsim to'rtga teng bo'ladi demak pi taqsim 4 bu kub birlik bo'ladi chunki aylanish jismlar jism hajmi demak kub birliklardao'lh o'lchanadi endi bundan tashqari aniq integraldan foydalanib eri chiziqli yoyni uzunligini hisoblash ham mumkin demak o'sha ab kesmada uzuliksiz bo'lgan f funksiya berilgan bo'lib demak e, mana shu f k funksiyani a b kesmaga mos bo'lgan yoyini uzunligi demak quyidagi formuladan topiladi demak yoy uzunligi integral a dan bgacha ildiz ostida bir plus f shrix x ni kvadrati va d x demak e, o'sha funksiyani hosilasini kvadrati bir plyus integral e, ildiz ostidagi funksiyani integrallasak demak egri chiziqli yoy uzunligini topgan bo'lamiz ekan misol demak fk funksiyamizni ko'rinishi quyidagicha bo'lsin mana 1 taqsim ikki ye darajasi x pilus y darajasi minus x'imiz demak kimiz nolu bir kesmadagi uzunligini topish talab qilinsin demak bu yerda demak funksiyani hosilasini olamiz mana hosilasi 1 taqsim ikki ye darajasi x minusdan y darajasi minus xga formulaga qo'yamiz demak integral 0 noldan birgacha ildiz ostida 1 pilyus bir taqsim ikki ye darajasi x minus ye darajasi minus ni kvadrati bo'lyapti demak buni kvadratga ko'tarib 1 bilan demak qo'shib soddalashtirishlarni bajarganimizda demak u ye darajasi x pilyus ye darajasi minus ni kvadrat ko'rinishiga keladi demak bir taqsim 2 dan 1 chiqadi ildiz kvadrat mana bu yeyishibdbuqoladi buni demak ifodani integrallaydigan bo'lsak ye kvadrat minus ber, deme, bagan, deme, Bana siz bir taqsim ikki ye ga teng bo'lar ekan demak uzunlik bo'lgandan keyin bu birliklarda o'lchanadi birliklarda demak bugungi mavzuni yoritish uchun sizlarga berish kerak bo'lgan demak materiallarni berdik mana e'tiboringiz uchun rahmat siz bitta narsani demak e, yaxshi tushunishingizni men ta'kidlab qolardim agar har qanday inson har qanday inson agar yaxshi qunt bilan o'rganadigan bo'lsa demak u katta yutuqqa erishishi mumkin biz sizlarda mana shunday imkoniyat borligiga ishonib qolamiz